Greenleaf yolg'on ekan. Greenleafga kelgan odam hammasi ham muvaffaqiyat qozonmaydi degan gaplarni gapirishadi. Bunga qanaqa qaraysiz? Muhabbat opa, o'sha gapirayotgan insonlarni bir eshitingchi o'zi. Greenleafda ichida yurdimi, kirdimi, yo atrofdagi gaplarni eshitib shu gapni gapiryapti. Greenleafda doim Greenleafda bo'lsangiz, albatta o'xshaydi. Dangasa ham kelib yursa ham o'xshab ketadi. Chunki Greenleaf korporatsiyasi 4 yil bo'ldi hamkor bo'lganimga. Ishoning, 30 yillik tajribamdan kelib chiqqan holda men bunaqasini ko'rmaganman, bunaqa imkoniyat ko'rmaganman. Chunki Greenleafda ko'p narsaga erishdi insonlar. Avvalambor kimlardir sababli Allohim jo'natdi bizani. Shu Greenleafga hamkor bo'lgan kunim yanada o'zi baxtli inson edim, yanada baxtiyor bo'ldim. Sababini aytaymi? Ko'p biznesda, ko'p faoliyatda biz imkoniyat bermaymiz insonlarga. To'g'rimi? Masalan, sotuvchi, kiyim sotuvchi, yoki tilla sotuvchi. Tillani sotamiz, lekin yuring men bilan sotasiz, siz ham foydalaning demaymiz. Men Greenleafda insonlarga imkoniyat berib turib, insonlarni Alloh bizani sababli qilib, baxtli qilib, men ularga taklif qilaman. Qarang Greenleaf. Endi negativ beruvchilar bor-ku, men ularga juda ham gapim bor. Marhamat. Bu Greenleafda uy bekasini o'zi qila oladi. Uy bekasimisiz? Uyni evladingizmi? Oilani evladingizmi? Farzandlaringizni evladingizmi? Biznes sizniki. Greenleaf sizniki. Chunki yaxshi narsani ishlatib turib kimgadir berasiz. Nimasi bu yerda negativli bo'lishi mumkin? Erishyapti qancha insonlar hozirgi kunda mana 3 yildan beri sayohatdan nari kelmaymiz. Hozirga qadar nechta davlatni ko'rdingiz? Davlatlar ko'rgan bo'lsak, bir 10 tacha davlatni ko'rdik, lekin yiliga 3 marta sayohatdasiz. Kompaniya tarafdan yana kim bilan? Xo'jayinim bilan. Qarang, yana kim bilan? Farzandlarim bilan. Joningiz bilan. Qarang, sayohatlar mana shunaqa do'konlarni men ham o'sha 2,5 yil ichida o'sha 4-do'konimni ochdim. Har taraflama daromad ham bor, yaxshilik ham bor, o'sish bor, insonlar bilan muloqot bor. Juda ham zo'r. Men negativchilikka aytaman deb, siz o'zingiz bilmaysizmi? Atrofingizgini buzmang. O'zingiz kelib o'rganing, o'sha bo'lmaydi degan narsani o'zingiz his qiling. Agar bo'lmasa ham o'zingiz sababli bo'lmaydi. Chunki xohlasangiz hamma ish qila olasiz. Inson qilgan ishi inson qila oladi. Greenleaf korporatsiyasida judayam katta komanda qila olgan, mehribon, o'zingizlar olisizlar, yaxshi ko'rib olasizlar. Judayam qalbi daryo ustozimiz. Dilfuza xonim O'sha baribir Greenleafga endi hikoyasi borda, har bir odam kirib kelishi